Hurmatli mijozlar, bugungi ko'rpalarni xarid qilganmiz. Beravering pulini. 我要数一下。 Dollar olmayman deganida shu o'zlarini puliga almashtirib kirganmiz. Qanaqa ko'rpa oldinglar desanglar, shu eng so'nggi model, shu kashmir ichki tolasi, kashmir qo'ylarini yungidan tayyorlangan ichki tolasi, usti 100% tencel ekan, tencel materialdan ekan. Judayam sifatli, eng so'nggi model ekan. Mana stendi. Bu ko'rpalar asosan shu plyus haroratda turar ekan. Va shu hamma yoqtiradigan soya ko'rpalarni 3 kiloligini ham oldik, 4 kiloligini ham oldik. Lekin materiali oldingidan ham yaxshiroq, yumshoqroq ekan yana ham.